Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, opa singillar, in og'alar. Uyg'onish, yangilanish, poklanish bayrami bo'lgan Navro'z ayyomingiz bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Bayramingiz qutlug' bo'lsin azizlar. Bu yerga yig'ilgan mehmonlar inomidan bayram davramizni ochamiz. Jahonning turli nuqtalaridan o'z go'zal tabriklarini keltirgan mehmonlar, xush kelibsiz ushbu go'zal dasturxonimizga. Ilk mehmonimizni sizlarga tanishtirib o'tsam. Rahima Mahmud hozirda Londonda yashayotgan taniqli xonanda, tarjimon va inson haqlari faoli. Rahima xonim, ushbu Navro'z ayyomi kunlarida butun Uyg'ur xalqi nomidan o'z hislaringizni biz bilan o'rtoqlashsangiz. Asli bu yil biz uchun, ya'ni 2 yil bo'ldi Uyg'urlar uchun intayin bir qiyin, zo'r kunlarni o'tkizyapmiz. Ya'ni balkim Xitoyning Uyg'urlarga qaratilgan va bütün Türk millatlariga qaratilgan bu concentration camp, ya'ni jazo lagerlarida bizning hozir millionlagan, ya'ni balkim 1.5 milliondan 3 millionigacha uyg'urlarimiz. Bizning madaniyatimiz va tilimizga yaqin bo'lgan barcha uyg'ur xalqini yangi yil bilan tabriklaymiz. Tomoshabinlarimizga musiqa savg'angiz borligini bilamiz. Marhamat, sahna sizniki. Rahmat. Dunyo seni ayoyo. Tang yaratti er bilen gülge toldi bu hayat tang tökülgen ter bilen kalbi nurluk ey ayau tükpen uluk ey ayau ana yurt kaçıçı ver Altın uruk ey ayal, kalbi nurluk ey ayal, tükpen uluk ey ayal. Ana yurt kaçıçı ver, altın uruk ey ayal. Katta rahmat Rahimajon. Endi Navro'z katta tantanalar bilan nishonlanayotgan Mazori Sharifga boramiz. Farzona Donishvar uchun yangi yil alohida quvonchli bo'lishi mumkin. U yaqinda Fotiha bo'ldi. Kiyim olaman, bir narsa, opamga bir narsa tuhfa olaman, opalarimga, singlimga, bularga hammasiga bir tuhfa olaman solinav uchun. Navro'z ko'proq shu kasoyk nomzodlar ularga bir lazzati xosi bor. Ular nomzoddir, Navro'zga ketadilar, chaqar bo'ladi. Albatta, ko'p uncha men rizoyatim yo'q bu narsaga, ki Navro'zga ketirsa bir masraf va gazofni bachani tarafidan do'shga olsalar. Chun Afg'onistonda iqtisodi amaga ma'lumdir. Bu yaxshi emas-ki, jabran biz ular ustiga qo'ysak, bo'yada shu narsalarni ketirsalar. U zarur emas-ki, bo'yada hamma yangi kiyim qilsa, hamma bo'yat Navro'zga olinsa, hamma bo'yat bir masrafi qalon qilsa, bu unga buncha tarafdor emas. Bayram dasturxonimiz atrofidagi yana bir mehmon Maktuba Puyolar. Bu xonim asli Andxoylik, hozirda farzandlari va nabiralari bilan Londonda yashaydilar. Puyo xonim, davramizga xush kelibsiz. Sizga bir savolim bor. Hozirgina mana Farzona xon Mazor Sharifdan aytdilarki, hozirda Navro'z kunlari nomzodlarga Navro'z tuhfalarini yuborish odat bo'lgan. Sizning ham yoshlik vaqtingizda, ya'niki siz nomzod bo'lgan vaqtingizda shunday odat bormi? Masalan, sizga qanday Navro'z tuhfalari yuborilgan? Bizlarning vaqtimizda ham Navro'z bor edi. Hamisha Navro'zlikni kitraydilar. Kuyov tomonidan qizga bir jura kolo va ba'zi narsalar lozim edi. O'shani tayyorlab olib kelaydilar kuyov tomonidan. Kelin tomonidan ham kuyovga bir jura kolo va ba'zi narsalarni eltar edilar. Bir nechta ona, kuyovni onasi, singillari. Unda ko'p zo'r narsa nima qilmas edilar. Ya'ni siz xonim Puyo, shu Navro'zni berishga tarafdormisiz? Navro'zni yuborishga? Shu zamonga ki Navro'z berish ko'p mardimlarni ichiga qiyinroq bo'lgan, mening nazarimcha Navro'z berish avvaldan qolibdi. Boyat qizlar kuyovni o'zi agar qila olsa
bir dasta gul yilsa yo bir narsa ki lozim ko'radi, kelin o'zi yilsa, lekin bu avo asl Navruz bo'yat avvaldan ki qolibdi, bo'yat bachalaya, balalaya, amma odam aytsa-ki bizlarni ham bir ananotoz bordi, bir kalchar o'z bordi, bo'yat bilsalar na bu raqamiki ola Afg'onistonda aytiladi, undoq durust emas. O'sha pillalar ham Navruzda kolo bermoq yo bormoq, katalarning yoniga bormoq bu rivoj edi. Shu haqda Rahima xonimdan ham so'rasak, Rahima xonim, Chinning Shinjonida ham Navruz kunlari bo'lajak kuyovlarga, bo'lajak kelinlarga tuhfa yuborish odatmi? Bizning Uyg'urlarning o'xshash, ya'ni asli urfa odatlarimiz o'xshash. Oilalarda xonim qizlarga sovg'atlar berildi, katta party, ya'ni bir çay deymiz biz Uyg'urlarning, ya'ni Navruz choylarimiz bo'ldi. Bayramlar hamisha tantanavor va juda go'zal, qayerda bo'lmasin. Albattaki, balkim ular turli xildir, lekin hamma yerda o'ziga xos go'zallik bor. Katta rahmat Rahimaxon. Aziz tomoshabinlar, tabrik navbati, ishonasizmi yo'qmi, hozir uzoq Latin Amerikasidagi Brazilga yetdi. Brazilning go'zal orollaridan birida yashayotgan xonanda Vohid Umiddan tabriklarni eshitamiz. Aziz vatandoshlarim, salom. Yangi yil va Navruzingiz muborak. Men 5 yildan buyon Brazilda yashayman. Turizm va hotel sohasida ishlayman. Buning yonida hunariy faoliyatlarim ham bor. Yangi yil munosabati bilan yaqinda Tuskan o'zbekcha qo'shiqni sizga taqdim qilaman. Sasalmani dilbarim bariga, jonimni jonona sibariga. Sasalmani dilbarim bariga, jonimni jonona sibariga. Ikki jahon sarvarim bariga, dardimni darmona sibariga. Qadrli tomoshabinlar, Navruz ko'rsatuvini davom ettirib, yana bir qadrli mehmonimizni sizga tanishtirsam. Mana bu go'zal o'zbek milliy libosida Tara Pandeya. U Amerikaning Kaliforniya ayolotidan, lekin o'zbek raqs san'atining ashaddiy muxlisi va mohir ijrochisi. Tarajon, Navruz davramizga xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum, Navruz muborak. Bayram raqs va musiqasiz bo'lmaydi. Shunday ekan, hozir Tarajondan istaymiz, sahnaga chiqib, raqsga tushib bersinlar. Marhamat. Sahna sizniki. Thank you.
Tarajonga ushbu go'zal raqslar bilan davramizga o'zgacha joziba berganlari uchun katta rahmat aytamiz. Tarajon, bir pila choydan iching. Tarajon sharq san'atiga boburiylar tarixidan ilhomlanib kirib kelgan va hozirda o'zbek raqslari dohil mintaqadagi mamlakatlar hunarini targ'ib qilmoqda. Tarajon, Navruz munosabati bilan bizning tomoshabinlarga o'zgacha tabriklaringiz bo'lsa kerak. Navruz Mubarak, tabrik for everyone, all of your viewers and in all of Central Asia who celebrates Navruz. Demak, Tarajonning aytishlari bo'yicha Markaziy Osiyoda Navruzni nishonlayotgan har bir xalqqa o'z samimiy tabriklarini yo'llaydilar. Davramizga Londonda yashayotgan afg'on ayollaridan yana birini da'vat etganmiz. Bular Farzonajon Paygir bo'ladilar. Farzonajon, xush kelibsiz. Rahmat, salom sizga va aziz BBC muxlislariga. Farzonajon, bu yerdagi afg'onistonliklar Navruz ayyomini qanday o'tkazadilar? Xo'p, bu yerga uylar kichik bo'lgani uchun anjumanlar bor. Ular katta sonunlarni kiro qilib, Navruz melasini tajlil qiladilar. Ba'zan miks tajlil qiladilar, ba'zan erkak xotinlar, ayollar va ba'zan ayollar tanova ayollarni ayollar uchun salon tutib tajlil qilamiz. Mana siz aytdingizki, ayollar uchun alohida salonlar kiroga olib, u yerda mana shunday kechalarni tashkillashtiramiz. Demak, oxirgi vaqtlarda ayollar anchayin faol bo'lib bormoqdalar, shundaymi? Shunday, bu yerga ham Londonga xonimlar ko'pdan-ko'p faol bo'lganlar, restoranlar ochganlar, biznes ochganlar, yaxshi, ya'ni rishtalarni o'qib, darslar o'qib, xeyli faoliyatlar qilganlar Londonga. Mana bugun ham biz dasturxonimizdan ko'ra bilamizki, masalan, bu yerda sumalak bor, sabza bor, shirin kulchalar bor. Mana shularning hammasini Londonda yashayotgan afg'on ayollari o'z qo'llari bilan pishirishgan va bizga taqdim qilishgan. Buni albatta biz ko'ramiz bu yerda. Demak, afg'on ayollarining g'arb mamlakatlarida yashayotgan afg'on ayollarining faolligi, mustaqilligi anchayin oshgan oxirgi vaqtlarda, shundaymi? Shunday, xeyli oshgan. O'sha faol ayollardan birisi men o'zim. Driving instruktorman, ayollarga motor haydamoqni o'rgataman va buni qatoriga o'zim ham shunday melalarni program olib xonimlar uchun melalarni mana shunday Navruz yo Eidni tajlil qilamiz. Ya'ni Afg'onistonga erkaklar qilayotgan ishni bu yerga ayollar qiladi, shundaymi? Shunday, shunday erkaklar, xonimlar o'zlari boradilar, sonunlarni o'zlari gaplashadilar, o'zlari buk qiladilar, tarixlarini o'zlari buk qilib, xonimlarni e'lonot qilib, shunday melalarni ko'p yaxshi o'tkazadilar. O'zbeklar, Londondagi o'zbeklar bu yil, yangi yilda nima barnomalari bor? Samanak melasi deb xeyli barnomalar xeyli ko'p. Mana bizlar o'zbek turkmanlar ham bu yerda melani tajlil qilamiz. Samanak melasi yo Navruz melasi deb. Ko'p yaxshi o'tadi. Familiyalar hammasi bir joyga bo'ladilar. Bolalar uchun shu an'anamizni ko'rsatishimiz muhim deb tajlil qilamiz. Farzonajon, bayram tilaklaringiz uchun behad minnatdormiz. Bayram haqida so'z yuritayotgan ekanmiz, hozir tomoshabinlarimizni Mozori Sharifdagi bayram manzaralariga olib borsak. Ona bag'ri kabi iliqdir olam, harir hovur ichra yayrar dala tuz, qoldi puchmoqlarda xazon yangli g'am, demak bahor keldi, kelmoqda Navruz. Navruz kirib kelar ekan, Afg'oniston shimolida an'anaga muvofiq bu ayyomga tayyorgarliklar ko'rildi. Liboslar tikildi, bozorlar gavjumlashdi, Ravza-i Sharifda janda bolo marosimi o'tkazildi. Har kim bayramga eng go'zal liboslarda kelishni istaydi. Ko'rib turganingizdek, biz ham milliy va mahalliy liboslarni topishga harakat qildik. Lekin bu oson kechmadi. Lafamiz bilan tanishing. Navruz ko'rsatuvi uchun bizga maxsus bayram libosi lozim edi. Biz uni izlab Londonning Honslu mintaqasiga keldik. Siz ham biz bilan keling. Ko'rib turganingizdek, biz uyga yetib keldik. Bu uy oddiy uylardan emas. Bir farqi bor. Bu yerda ona o'zining chiroyli qizlari bilan uyni kichkina bir korxonaga aylantirgan. Ona bo'lsa, mana bu barcha kiyimlarni varaq ustiga dizayn beradi va uni Afg'onistonga jo'natadi. Afg'onistonda esa ayollar o'zining zarif qo'llari bilan mana bularni tikadilar va qaytib bu yerga yuboradilar. Endi esa mana bu barcha kiyimlar
Navruz uchun, ayniqsa kelinlarni navruzi tuhfalar uchun tayyor. Lanada bu kabi bayram liboslarini tayyorlab sotuvchi bir necha hayotlik markazi bor. Ammo faoliyatlarni asosan onlayn olib boradilar. Albatta, narxi Afg'onistonga nisbatan ancha qimmat. Lekin shunga qaramay, bu yerdagi to'y va boshqa marosimlarda afg'onistonlik ayollar albatta milliy libos kiyishga harakat qiladilar. Aziz do'stlar, muhtaram tomoshabinlar, shu bilan go'zal bahor ayyomi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz yangi yil har biringizga olam-olam quvonch, tinchlik va farovonlik olib kelishini tilab qolamiz. Yangi yil va bahor ayyomingiz yana bir bor qutlug' bo'lsin. Endi esa dasturimizning so'nggi savg'osi. Turkistonim qizisan, oyisan, yulduzisan, pocha qizlar ichinda birtasan yolg'uzisan. Turkistonim qizisan, oyisan, yulduzisan, pocha qizlar ichinda birtasan yolg'uzisan.